Bismillahirrohmanirrohim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammad va ala alihi va asbahihi va ecmain. Hurmatli shariat ixlosmandlari, bugun men o'zimni Mulki Nurpanoyi qurbat to'plamimdan eng buyuk muhammasimni sizlarga o'qib beraman. Mening g'oyam illatdan qochmoq, fazilat gavharini sochmoq. Inson o'zi yashayotgan jamiyatdan fikran o'sib, tasavvuf olamiga ko'tarilib, tafakkur ila dunyoga, koinotga, inson olamiga nigoh tashlamoq kerak. G'oyibiy hollar tan ko'zi bilan ko'rilmaydi. Solih tasavvuf olamiga ko'tarilib, qalb, aql, ong, fikr va tafakkur ko'zi bilan tasavvufona yaratganga va butun borliq va yo'qlik olamiga nigoh qaratmog'i kerak. Yaratuvchi qodir egam Robbil olamni men tan ko'zim birla emas, tafakkurimda aql, ong, qalb ko'zim birla ulug' ismi oti sifati bilan tanishga harakat qildim. O'zi xohlagancha tanidim xolos, inshaalloh. Ta'rifi tavsifiga nainki mening qalamim, o'zi yaratgan 18 ming olam ham ojiz, hayratullohdir. Buyuk Allohning haq kalomining mazmun ma'nosiga, mantiqiga asoslanib, tayanib ijod etdim. Senga maqtov, senga ta'zim, buyuk Rabbim haq Alloh. La makonni arsh alo kursisinda, Rabbul haqni bunyodi xususunda, Lavhul mahfuz uzra qalam tebrandi, taqdir azal qutlug' ila yozildi. Bo'l sifatidan borliq paydo bo'ldi, bo'lma so'zdan yo'qlik yo'q mudom qoldi. Bo'lmagan kalomdan narsa bo'lmadi, buyrug'idan ortiq zarra kelmadi. Amring birla paydo bo'ldi butun borliq mavjudot. Bo'l demasang qayda edi yeri osmon koinot. Bo'shliq edi yo'qsimon hol yo'qlik amring muallaq. Hukming birla jonga kirdi sen yaratgan maxluqot. Senga maqtov, senga ta'zim, qodir akbar haq Alloh. Xohlamasang bo'lmas edi biror qit'a mamlakat. Bo'lolmasdi yer yuziga qimirlagan bir jonzot. Sen xohlading mavjud bo'ldi nur farishta malak zot. Yer yuziga sulton bo'ldi amring birla odamzot. Senga maqtov, senga sajda, azim akbar haq Alloh. Muhammadga sallallohu alayhi vasallam. Muhammadga sendan keldi tug'ilmayin nubuvvat. Mantiqida sir mujassam hikmat hayot har oyat. Shariatga kitob keldi to'g'ri yo'lli adolat. Qalbimizga yog'di yetdi yerga tushib saodat. Senga maqtov, senga sajda, qodir akbar haq Alloh. O'rin topar ilm, ma'rifat, amaliyot, kashfiyot. Kundan kunga avj urmoqda taraqqiyot, tariqat. Dastan emas biteklarim, haqdan sado haqiqat. Nurli iqbol tang otmoqda, yashnar hayot barhayot. Senga maqtov, senga ta'zim, ulug' akbar haq Alloh. Senga maqtov, senga ta'zim, ulug' akbar haq Alloh.